keyin joyimizdan davom ettiramiz. Уже sozlamalarni sozlab oldik ozgincha i viportni ham biz o'zimizga bir chiroyli ko'rinishga olib kelishimiz kerak bo'ladi. Viportni tanishtirib o'taman, yana bir ikkita tanishtiriladigan joylar bor. Bu yerdagi menyularni ko'rganmiz. Nodlar, masalan, layout, modeling, sculpting, ozgincha qotib o'tadi. UV editing bu razvertka, tekstura, как substance sifatida shading, ya'ni bu materiallar bilan ishlash. Hop, missing texture detected dedi mana shading. Biz materiallar bilan ishlash kursini beradi. Bu yerda uje bizda Blender 293 dan beri qo'shilgan geometry node ham bor. I animatsiya keylarni qo'yib, bu yerda animatsiyani ko'rinishi, masalan, hozir buni shu joyiga i bosib turib, masalan, bu yerda location'ga bitta klik va G bilan bunday tortsam yoki bo'lmasa shu turgan joyda Ctrl Z mana rotate ga qo'yib olaman, mana masalan prosta ko'rsatish uchun i mana bu 100-chi kadrgacha, 100-chi framegacha deyman. Rotate Z bo'yicha masalan 720 gradusga aylansin deyman. I deb turib yana rotate ga bosaman. Mana ko'rayotganingizda deb pop klik bossam mana animatsiya. Va bunda graf editor ham bor. Hozir bu joyda dop sheet. Graf editor mana. Tak, bosadigan bo'lsak, ko'rsak bo'ladi mana graf editor. Graf editorda bizani animatsiya keylarimiz joylashgan. Mana dalshi o'tursa mana uzoqlashtiramiz. Bo'ldi mana. Tak, bu hozir bizda mana bunaqa. Ozgincha ko'taramiz. Просто mana bu oknolar bilan tanishtirish maqsadida. Naqsi, masalan, bu sal boshqacharoq aylanadi. Tezlashib ketadi. Ko'rganingizdek. Masalan, buni ham ushlab, buni ham ko'tarsak, mana. Mana bunday ko'tarsak, juda bu mana bunaqasiga aylanish boshlanadi. Mana. Animatsiya. Bu oynani ko'rdik. I rendering oynasi bu render result. Bunga hali albatta to'xtalamiz. Compositing. Compositing oynasiga ham kelajakda albatta to'xtalamiz. Geometry Nodes bu yangi qo'shilgan oyna. Geometry Nodesda xudo xolisi biz kelajakda shunaqangi bir zo'r har xil particle effektlar, har xil effektslar, har xil protsedurniy narsalarni qilishga harakat qilamiz. Undan tashqari side effects Houdini dasturida ham ko'rayotganingizdek, side effects Houdini dasturida ham xudo xolisi shu protsedurni nimadirlarni qilamiz inshaalloh. U bo'yicha ham albatta darslar bo'ladi. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Hozircha stop.